Assalomu alaykum aziz tomoshabinlarim. Bugungi videomiz Romelu Lukakuning siz bilmagan qiziqarli ma'lumotlari haqida bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting. Biz boshladik. Romelu Lukaku. Uning to'liq ismi Romelu Menama Lukaku Bolingoli. 1993-yil 13-may kuni Belgiyaning Antwerpen shahrida tug'ilgan. Belgiya terma jamoasi tarixidagi eng yaxshi to'purar. Lukaku futbolni 6 yoshida Belgiyaning Rupelboom klubida boshladi. 2016-yilda Lukaku 16 yoshida birinchi jamoada, ya'ni Anderlecht klubida debyut qildi. 2009 va 2010-yilgi mavsumda Belgiya Pro Ligasining eng yaxshi to'purari bo'ldi. 2011-yil yozida Angliyaning Chelsea klubida to'p surdi. 2014-yilda Everton klubiga 28 million funt sterling evaziga ko'chib o'tdi. Bu shartnoma Everton klubi uchun rekord ko'rsatkichiga ko'tarildi. 2017-yilda Lukaku Manchester United klubiga ko'chib o'tdi. Transfer summasi 75 million funt sterlingni tashkil etdi. 2019-yilda Lukaku Inter klubiga 74 million funt sterling evaziga jamoaga qo'shildi. Romelu turizm sohasida bakalavr darajasiga ega. Lukaku poliglot bo'lib, ingliz, fransuz, golland, nemis, liganlar, portugal va italyan tillariga ega. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. Agar videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing hamda kommentariyada o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Hozir esa Romelu Lukakuning eng chiroyli gollarini tomosha qilamiz. Marhamat. Say I keep a check. She was a bad, nevertheless.